Assalomu alaykum, qadrli o'quvchilar. Tayyor bo'lsangiz, O'zbekiston tarixi darsimizni boshlaymiz. Bugungi o'tadigan mavzumiz Turkistonda ilm-fan taraqqiyoti. Bugungi mavzumizni quyidagi rejalar asosida yoritib boramiz. Birinchi rejamiz tarix fanidagi yutuqlar. Ikkinchi rejamiz tabiiy fanlarning rivojlanishi hamda so'nggi rejamiz adabiyot. Qadrli o'quvchilar, bugungi mavzumuzni o'rganish jarayonida siz Turkistondagi 19-asr oxiri 20-asr boshlarida ilm-fanning rivojlanishi, adabiyot, tarix, tabiiy fanlar, teatr sohasidagi yutuqlar hamda bu yutuqlarga hissa qo'shgan tarixchi olimlar, arxeolog, adabiyotchilarning faoliyati va ular yozgan asarlar bilan tanishib o'tasiz. 19-asrning oxiri 20-asr boshlarida Turkistonda ilm-fan sohasida juda katta yutuqlarga erishildi. Bu yutuqlarga erishishda jadidchilarning, tarixchi olimlarning, shoiru, yozuvchilarning o'rni juda ham katta ahamiyat kasb etdi. Jumladan, tarix fanini rivojlanishiga juda katta hissa qo'shgan jadidchilar bu davrda xalq orasida tarix fanini targ'ib qilishga juda katta ishlar olib bordilar. Jadidchilarning fikriga ko'ra, tarix fani bu tarbiyaviy ahamiyatga ega fan bo'lib, aholini tarbiyalashda, ma'rifat tarqatishda tarix fanidagi ulkan yutuqlar juda katta ahamiyat kasb etadi degan fikrlarni ilgari surganlar. Hamda ular maktablarda o'quvchilarga tarix fanini olib borishda keng qamrovli ishlar olib borganlar. Jumladan, jadidchilar otasi nomi bilan shuhrat qozongan Mahmud Xo'ja Behbudiy aholiga tarix fanini targ'ib qilarkan shunday so'zlarni ta'kidlab o'tgan. Dunyoda yashash, komil, ziyoli, odil bo'lish uchun har bir shaxs o'z tarixini bilishi lozim deb uqtirgan. Jadidchilar tarix fanini xalq orasida yoyishiga xizmat qilishar ekan, ular aholiga, o'quvchilarga tarix bu xonlar, amaldorlarning almashinuvi emas, balki haqqoniy tarixni xalq yaratishini o'qitirishiga harakat qilganlar. Bu davrda tarix fanining rivojlanishiga nafaqat jadidchilar, balki bu davrda yashab ijod qilgan tarixchi olimlar, arxeologlar ham o'z hissalarini qo'shganlar. Jumladan tarixchi va jurnalist Mulla Olim Mahdum Hoji o'zining Tarixi Turkiston asarini yaratdi. Bu asar o'zbek tilidagi ilk tarixiy asar sifatida shuhrat qozondi. Yana bir tarixchi olim Muhammad Solih esa o'zining Tarixi Jadidai Toshkent asarini yaratdi. Asarda o'quvchilar Toshkent shahrining 19-asrdagi qiyofasi batafsil yoritib berildi. Keyingi tarixchi olim Buxorazmlik Muhammad Yusuf Bayoniy o'zining Shajarai Xorazm Shohi va Xorazm tarixi kabi asarlarni yaratar ekan, u o'z asarlarida Xorazmning o'sha davrdagi tarixini, qiyofasini yoritib berishga harakat qildi. Aziz o'quvchilar, bu asarlar nafaqat o'sha davr tarix fanini rivojlanishi uchun, balki bugungi kundagi tarixchilarga o'sha davr tarixini o'rganish uchun ham qimmatli asarlar bo'lib xizmat qilib kelmoqda. Bu davr tarix fanining rivojlanishiga nafaqat jadidchilar, tarixchi olimlar, balki arxeologlarning ta'siri ham kuchli bo'ldi. Sizga tarix fanidan ma'lumki, tarix fanini yoritib berishda, uni ochib sir-sinoatlarni ochib berishda arxeologiya sohasini o'rni juda ham beqiyos. Jumladan bu davr arxeologiyasini ochib berishda aynan sharqshunos va arxeolog Vyatkinning xizmatlari juda katta bo'ldi. Vyatkin Samarqandda uzoq yillar davomida faoliyat olib bordi. U o'zining Samarqanddagi faoliyati davri davomida Shohi Zinda, Cho'pon ota, Afrosiyob qo'rg'oni asarlarini yozdi. Bundan tashqari rus va o'zbek tillarini o'rganish bo'yicha darsliklar ham yaratdi. Vyatkin Samarqandda shu yerlik tarixchilar bilan
Uzoq yillar davomida Ulug'bek rasadxonasi binosi qoldiqlarini topish uchun sa'y harakatlar olib bordi. Va izlanishlari samarasi natijasida 1908-yilda rasadxona binosi qoldiqlarini topishga muvaffaq bo'ldi. Qadrli o'quvchilar, siz ekranda ko'rayotgan fotosuratda Ulug'bek rasadxonasining avvalgi va bugungi ko'rinishi aks ettirilgan. Bu davrda tabiiy fanlar sohasida ham rivojlanish yuz berdi. Jumladan, tabiiy fanlarning rivojlanishiga imperiya tomonidan juda katta hissa qo'shildi. Sabab esa o'lkani faol o'zlashtirish edi. Shu maqsadda dastlab 1867-yilda Turkistonning bosh xaritasi tuzib chiqildi. Hududni xaritalashtirish va iqlimni o'rganish uchun Toshkentda meteorologiya stansiyasi tashkil etildi. Shu bilan 19-asr oxirlariga kelib esa tabiiy boyliklarni o'zlashtirish bilan bog'liq tadqiqot ishlari boshlanib ketdi. Bu tadqiqot ishlarini boshlab bergan dastlabki tadqiqotchi Seversev bo'lib, u Pomir tog' tizimini o'rgandi. U o'zining izlanishlari sayohati davomida botanika, minerallarga oid namunalar to'pladi. Keyingi tadqiqotchi Semyonov esa Tianshan tog' tizimini o'rganib, u yerdagi muzlik vulqonlar haqida qiziqarli ma'lumotlarni to'plab, tabiiy fanlarning rivojiga ulkan hissa qo'shdi. Va yana bir tadqiqotchi olim Fetchenko tomonidan Farg'ona vodiysi, Oloy, Zarafshon vodiysi hamda Qizilqum tekshirildi. Bu tadqiqotlar o'quvchilar o'lkada imperiya uchun, ayniqsa siyosiy harbiy nuqtai nazardan juda ham muhim edi. Shuning uchun bu yerda ilm-fan sohasiga e'tibor qaratilib, O'rta Osiyoda 1871-yilda olimlar jamiyati tashkil etildi. Ammo 1893-yilga kelib, davlat tomonidan mablag' ajratilmaganligi sababli bu olimlar jamiyati o'z faoliyatini tugatishga majbur bo'ldi. Bundan tashqari yana 1870-yilda Toshkentda Turkiston xalq kutubxonasi tashkil etildi. Bu tashkil etilgan xalq kutubxonasi O'rta Osiyo xalqlari uchun, Toshkent xalqi uchun fan, madaniyat sohalarini rivojlanishiga juda katta turtki bo'ldi. Hamda 1876-yil Toshkentda Turkiston muzeyi tashkil etildi. Ya'ni siz ekranda ko'rib turgan surat O'zbekiston tarixi davlat muzeyi 1876-yilda tashkil etilgan. Qadrli o'quvchilar, bu davrda ilm-fan sohasining nafaqat tarix yoki tabiiy fanlar, balki adabiyot sohasida ham juda katta yutuqlarga erishildi. Bu davrda bir qator adabiyot namoyandalari yetishib chiqdi. Shulardan biri shoir Ubaydulla Solih o'g'li Zavqiy. Zavqiy o'z asarlarida hukmdorlar va ruhoniylar xatti-harakatlarini tanqid qildi. U xalq dardini, xalq muammolarini o'z asarlarida ochib berishga harakat qildi. Va o'zining erk va ozodlikni tarannum etgan satirik she'rlari uchun zindonga tashlandi. Shoirlar bu davrda o'z ijodlarida xalq dardini, davrning dolzarb muammolarini, haqqoniylik, samimiylikni aks ettirishga harakat qildilar. Va ularning bu real hayotga bag'ishlangan asarlari xalqni qalbidan, xalqni ko'nglidan juda ham tez joy oldi. Xalq ommasi orasida yoyilishiga xizmat qildi. Shunday xalq ko'nglidan joy olgan shoir va yozuvchilar Muqimiy, Furqat,
zavqi, shoiri Anvar Otin, Avaz O'tar o'g'li, Ahmad Donish kabi shoirlar va yozuvchilar ijodi xalqni ko'nglidan joy oldi. Bu davrda yashab, adabiyot sohasiga ulkan hissa qo'shgan erksevar va xurfikr shoiri Anvar Otin Qo'qon shahrida yashab, ijod qildi. Anvar Otin ko'proq o'zining asarlarida ayollarning jamiyat va oiladagi haq-huquqsiz ahvolini, ayollarni erkinligi va teng huquqli bo'lishi uchun kurashiga da'vat etganligi sababli o'sha davrdagi ayrim bir mutassib kishilar tomonidan ta'qibga olinadi va kaltaklanadi. Ming afsuski, oradan bir oz vaqt o'tgach vafot etadi. Bu o'quvchilar ulug' buyuk bu davrda yashab ijod qilgan adabiyot namoyandalarining achchiq bir qismati edi. Yana bu davrda yashab adabiyot sohasiga ulkan hissa qo'shgan yozuvchi Abdulla Qodiriy. Abdulla Qodiriy Jadid maktabida 1910-yilda o'zining ilk nasriy asarini e'lon qildi. Bundan tashqari yana Abdulla Qodiriy tomonidan yozilgan Juvonboz, Baxtsiz kuyov pyesasi va boshqa romanlar xalq tomonidan sevib o'qildi. Bu davrda ijod qilgan yozuvchilar ko'proq adabiyotning nasr janrini tanladilar. Chunki ularning fikriga ko'ra, adabiyotda, ya'ni xalq bilan yaqinlashishning eng yaxshi usuli bu nasr janri edi. Chunki ular o'z g'oyalarini, o'z fikrlarini o'zlarining nasriy asarlari orqali xalqqa, xalq ichiga tezroq kirib borishi uchun harakat qildilar. Jumladan ularning asarlari mashhur bo'la boshladi hamda bora-bora teatrlarda sahnalashtirila boshladi. Jadidchilarning fikriga ko'ra, teatr xalqqa yaqinlashishning eng samarali usuli edi. Shuning uchun ham jadidlar tomonidan bu davrda teatrlar tashkil etildi. Va bu teatrlar 1911-1913 yillarda Turkistonning turli shaharlarida tashkil etilib, 1911 hamda 1917 yillarda 25 ta pyesalar namoyish etildi. Shunday teatrlarda sahnalashtirilgan pyesalardan biri Mahmud Xo'ja Behbudiyning mashhur pyesasi, ya'ni Padarkushdir. Padarkushda o'quvchilar ma'naviy qashshoqlik, mol-mulkka ruju qo'yish, ota va o'g'ilning shafqatsiz munosabatlari aks ettirildi. Va bu xalq ommasi tomonidan juda qiziqish bilan tomosha qilindi. Bundan tashqari yana to'y pyesasi ham bu davrda sahnalarda, teatrlarda sahnalashtirilgan mashhur pyesalardan biriga aylandi. To'y pyesasida oila boshlig'i farzandiga sunnat to'yi qilish maqsadida mablag'i yetmaganligidan, ya'ni hashamatli sunnat to'yi qilish maqsadida qarz oladi. Va bu qarzini vaqtida to'lay olmaganligi sababli qamoqqa olinishi va uning kechinmalari yoritib beriladi. Teatrda xalq orasidagi muammolar, xalqda uchrab turadigan, ya'ni xalqni qiynaydigan turli xil muammolar ochib berilganligi uchun ham o'quvchilar teatrlar xalq tomonidan juda ham qiziqish bilan tomoshalar qilib uyushtirilgan va tomosha qilingan. Bugungi mavzumizga xulosa qiladigan bo'lsak, adabiyot sohasida yangicha fikrlovchi ziyolilar qatlami shakllandi. Teatrlarda jamiyatdagi illatlarni fosh etuvchi pyesalarning namoyish etilishi xalq milliy ongining uyg'onishiga olib keldi. Adabiyot sohasida
ulkan hissa qo'shgan shoirlar, yozuvchilarning asarlari xalq tomonidan juda yaxshi qabul qilindi. Ammo o'quvchilar o'sha davrda bu ziyolilarning davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanmaganligi va ularga turli xil bosimlar o'tkazilganligini darsimizda guvohi bo'ldingiz. Bugungi mavzumiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, qadrli o'quvchilar, mavzu yuzasidan sizga topshiriq. 39-chi mavzuni o'qing. 143-chi sahifadagi savollarga javob yozing. Hamda mavzu yuzasidan shuni tavsiya qilamanki, Mahmud Xo'ja Behbudiyning Padarkush pyesasini o'qib, tahlil qiling. Shu bilan bugungi mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. Darsimiz tugadi. Xayr, salomat bo'ling.